Agar asobiyim, birleşken Özbek, bizim işlediğimiz mihnatımız singer Özbekistan'a, nijanlı hırakını giymedi hiç kimle. Onu çıkayım çıkayım, hiç kaysi halkızını halkını hırkımaydı ki. Azim, benim için misal bir kap dolu koyayım, ben canımı satmayayım o şenersege. Ne beni koklayayım ben, uyumda borayım ben, ne mi basam uyumda buluşumda koklayayım ben. Benim yine 3 yaş balam var, ata anam var, karı ata anam var. Uyumda üstünü miyim ben? Girkek ata anam var. Assalomu alaykum. Mana bu videomiz yurtboshimiz prezidentimizga. Biz Mashtakova kabi yig'ilganmiz. Mana shuncha aholi yig'ilgan. Bir haftadan beri yotibdi. Ularni tinglaytgan, eshitayotgan odamlar yo'q. Pasostaga telefon qilib, telefon qilib, hammani telefonlarigacha o'chib bo'lgan. Ular ko'tarishmaydi, hech qaysi javob berishmaydi. O'shaning uchun buni bu videoni yurtboshimizga yetib borishini so'raymiz. Blogerlarga ham hammaga taalluqli. Aholi yotibdi mana, yotgan joyimizda hech narsa yo'q. Palatka yo'q, boshqa narsa yo'q. Magazinga borishga hojat yo'q. Faqat siqqanicha mashinada yotadi. Yotayotgan joyda o'zi yo'q. Bugun ozgina ob-havomiz ochiq. Rossiyani bilasizlar, har 2 kunda yomg'ir, yomg'ir, hamma tomon suv bo'lgan. Ayollarimiz bor, xolalarimiz, onaxonlarimiz bor. Yosh kattalar bor, vremenniy ayollar bor. Atrofda mana palatka tugul, tualet ham yo'q. Hamma yo ochiqlar, tualetni qilishda o'zi ham bir problema. O'shaning uchun imkoni bo'lsa mana shu problemani hal qilib berishlarini so'raymiz. Kitane degan narsa so'ramasa ham bo'ladi. Shiyo bera tezroq iloji bo'lsa o'lib ketsinlar bizani. Hammasi qarri yoshlarga qaramasdan baribir vazirga qarab o'tirmaydiki bera. Kasali bor, beriminnisi bor, pulizni bori bor, yo'g'i bor. Yeyolmaysiz joy kelsa. Hamma narsani ham bir sharoiti bo'lsa hay aytasiz, kutamizda deb. Bera sharoit yo'q, chunday joyga biza. Ni issig'iz, ni sovug'iz, tem bo'li qariyalarga. Prezidentimizga yetkizinglar, nima bo'lsa ham O'zbekiston xalqini xor qilish kerak emas berlarga. O'lib ketish kerak, vabshita. Nam xuddi O'zbekistonni xalqiga hech kim rahmi kelmaydi. O'lib chiqmaydi hech qira. O'tiramizmi xor bo'lib begona yurtlarga? Asobiyim. Birg'ilash kerak O'zbek, biz ham ishlaganmiz, mehnatimiz singan O'zbekistonga. Nijanli rahmi kelmaydi hech kimni. O'lib chiqib ketish kerak. Hech qaysi xalq o'zini xalqini xor qilmaydi-ku. O'zbekistonni xalq qabishi xor zo'r deb ketdi-ku. 3 kundir, 4 kundir, 15 kundan buyon shular ahvolimiz bizani. Ne osmon, ne yer bilan bilasiz. Yashab ham bo'lmaydi bera. Telefon qilib bo'lmaydi uyga, pulimiz yo'q, qo'sh qo'l bitirimiz. Sharoit yo'q, ovqat yemasak. Qari holizga kimga borasiz? O'z odam bir bachasini boqishing kelgan bera, gunoh qilishing kelmagan-ku. Qaroqchi o'g'ri emas biz, bezo'r emas biz. Hech qanaqa yomonlik qilayotganimiz yo'q, nega yujilni yig'ishtirib olib ketib bemaydi O'zbekiston xalqini. Shunchalik ham yerga urmanglar-ku. Gapiringlar opalar yana. To'g'ri, to'g'ri. Shunchalik ham emas deb ham yo'q-ku. Nashlepa gapiringda. Oilamiz yo'q-ku, nima deb. Uydakilar bezovta, bu yoqqa bizlar bezovta. Hammani uydakilar bezovta. Ikki tomondan kuyib ketyapsiz-da. Axay, o'tqiz bo'lsa, o'tqizishni iloji bo'lsa, o'tqazsin, shunchalik o'g'ri qaroqchilar o'tmaydi-ki bu yerdan. Hamma O'zbekiston fuqarosi pasporti bo'lib qo'yiliga, haqqi bor nimadir qilishga. Iltimos, xabar, hech qaysi shu posolstvo, tushunar ishmasa, posolstvoga o'tirtdik bizani odamlar ham. Hop, chiqinglar iltimos. Hop, ketinglar, bizaga hech narsa kerak emas. O'zbekistonga aytsinlar bo'ldi. Pul mul kerak emas bizaga, ishlamaymiz biz. Xo'rlash kerak emas o'zbek xalqini. Musulxona ham gapmi? Tualeti yo'q, suv yo'q. Yelga qizlar, erkaklar chiqib turasida gadoylik qilgan narsa bo'lish kerakmi? Uy olib ketasan shuna, nafsinatinga tegib ketadi. Xalq xo'rlandi vabshe, o'zbek xalqi xo'rlanib ketdi shuna begona yurtga. Ha, yaxshi bo'ladi, prezidentimizga yetadi, xudo xohlasa koridor ochib berishadi. Muncha ham yerga urmanglar o'zbek xalqini o'tish uchun. Prezident kim qilib o'tirgani bu yo'lni ochib berganda bo'lmasmikan bu? Hamma yerda o'zbek xalqi ishlayapti, ishlayapti, u boshqa narsa urliqqa, boshqa narsaga kelgani yo'q. Endi ishlab, uylarini sog'inib, vatanini sog'inib kelganda nimaga endi yo'l yopiq?
Şularını şu hamma prezident oylaşıp karar bir kararga kim bir haftaga çıkıp ketinler degende hamma çıkıp ketardı. Bu kanday bala, kanday bala. Yakalarımızda hiç narsa yok. Çıkay dese tuvalet yok. Erkekler bu da dursun. Gadaylık kılıp kamazlardan hamma narsa yığıp alyaptı. Nima endi, nima endi? Üzükü balı kelibegen ki, korona bosu bilen ki. Yana şu narsanı yitip ötürüşümüz gerek mi? Hamma korona, ana şere ozu olsa, hamma koron dünya barışka rozu. Ligi buna yitirirse korona bilmesen ya bilesen. Bilesen, yemesen, içmesen, immunitetin yok kalıp gitse korona bilesen, başka ne bilesen? Korona bilesen, başka hiç bilmeydi. Akelerden çıkıyla bitten ti. Oğul bağlı erkeklerden. Kendimizden şu bitten hepsini soruyemiz. Biz bütün kozakta hop geçiş niyetimiz yok. Fakat şu vatenge bormakçımız. Bizge şu loc barca şarayı tıkıp erişim soruyemiz prezidentimizden. Asosu bir yerden kiganlarının asosunu çünteyi de pulu komay, kvartirege bilişge komay. Bütün oğra holga kogandan keyin yine bir ekegen. Hamasıdan ana kü, hamasi bilinib oturdu. Ana yölge çıkayaptı şehirde keganimdan bir on kuzataman. Yölge çıkayaptı. Beç ona şey fura bile ötedi genle bittası. Bir bitta paket gen non taşınsa bir şey non yugurup olup taloş kılıp olup yiyip oturdu. Bu cüde Özbek halkını oğra holga. Ben umuman bunu kadar bögenini. Ko'rmagan hali o'zbek xalqi bunaqa bo'lmagan ahvolga. Odamni umuman oxirgi nimasiga tushyapti-da. Hozir pul kvartiraga qolmay, kisasiga pul qolmay, hammasi og'ir ahvolga kelyapti. Ana shu mashinalarni ham qo'shnisimi, qishlog'idan tanishimi uydan pulini beraman deb hammasi ugovard qilib, men kelgan mashina shunday iminoy. Uydan pulini beraman deb kelgan berdi. Oşe çarkeriyizge hem kerek bizim çarkeriyizge. Karidor yarattı bizden. Oşe çarkeriyizge koysun hem uzumuzu moşumuyla gidelim. Hiç gene kaftabız kiremez bize gel. Fakat bitti gene karidor ki bizden şu hemme uz moşumuyla gitsin. Bize uşağını sorup kolamız. Muhtarım prezidenti bizden. Kutubu oçu verişsin yavrını. Avtobüs kiremez bizden. Hurmatli. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Bu yerga yig'ilgan aholini hamma-hammasi oddiy xalq. Oilasini boqaman deb, bola chaqasini boqaman deb yig'ilgan Rossiyaga ishlash maqsadida kelgan. Bular hech qanaqa yomon niyati yo'q. Davlat tarafından qo'yilgan charter reyslar masalasi. Buni ayrim qo'shtirnoq ichidagi kursi egallab olganlar o'shalarning cho'ntagiga kirdi. Davlat standart narxda 140 dollardan narx belgilab qo'yibdi. Lekin internetda baralla baqirib aytishyapti. 54 ming rubl. Bu degani 700 dollar. 700 dollar qani bularning yonida kelib cho'ntagini ko'rsin. 700 rubl puli bormikan bularda? Yetgan noni yo'q bularda. Yetgan noni ular og'izda 750 dollar, 700 dollar bilet qo'yibdi. O og'izga olsan 700 dollar, bulardan 700 rubl. Bitta suv tursa mana qa 70 rubl turdi. Bir bakalochka suv olgan yonida bularda pul yo'q. Mana yo'ldan katta-katta furalar o'tadi. O'shalar hamma mamlakatda odami. O'shalar kelib yoniga bir bakalochka, yarim bakalochkadan suv tayladi. Bular qanaqa qilsin? Qaysi biriga yetsin? U bitta fura o'tadi bir soatda. Bu yerda 500 ta odam bor, 500 ta. Ruskiylar keladi. Kelib ro'yxat olib ketadi, ro'yxat olib ketgan uni foydasi yo'q. Davlat qo'ygan pasport suv ishlamaydi. Buni hamma bilib o'tiribdi. 5 ta nomeri bor. Qani bittasi ko'tardimi? Kimni telefonni ko'tardi? Pasport suv ishlatgan odamlar yo'q. Rahmatli prezidentimiz Karimovda haykali yonida u yoqda ham xuddi mana shunaqa ahvol odamlarchi yotibdi prezidentni haykalini ostida. O'shalar ishlaganda, ichmaganda o'shalar jo'natardi. Hozir nima bo'lyapti? Korrupsiyani yo'qotamiz, hamma harakat qiladi, lekin qo'shtirnoq ichidagilar o'shalar naqd qo'yibdi, "Karochi, puling bo'lsa ketasan, seni majburlab olib kelmaganmiz. Puling yo'qmi, seniqa" dedi.
ishni qilgani bilan hozir ishlatishyapti bir oy zat beshga. Bir oydan keyin yo'q o'sha pul. Hamma kedalchik, hammasi aldab pul yo'q. Qozog'istonda ochi bo'lsin, charter reys kerak emas. Qozog'istonda ochsin. O'tib ketaylik. Qiynalib ketdi bu xalq o'zbek. O'shani iltimos qilib so'raymiz. Biz oddiy xalq. Taksistlar bilan birga ketamiz. Avtobus bizga kerak emas. Oddiy xalq so'rayapti, iltimos qilar. Bir dona chiqib ketamiz. Bir soat ichiga shu yerdan. Mana hozir agar bizga mana shu taklif qilyapti, misol uchun ish taklif qilyapti. Ana bo'lsa toiletga ko'timizni ochibdi. Ayollar o'tiribdi. O'sha aytganingizdek bir o'zingizda ishkasi bor. Bundan keyin hamma misol Mashita musofir yurtida o'lib ketish kerakmi endi inson zoti? Misol uchun kasal bo'ladi. Harakat qilish kerak, yetib borish kerak. O'sha koronavirus bor, boshqa bor deyapti. O'sha viruslardan saqlanib, hamma o'zini yurtida jon berishni xohlaydi. Misol uchun eng qo'pol holat o'lib ketadigan holati bo'lsa ham, o'zini yurtida nimadir bo'lish kerak bu odam. Misol virus bor deyapti, u bor deyapti, bu bor deyapti, karantin deyapti. Vabshe qiyinchilik holatlar. Shuning uchun bizga yo'l ochib bering, koridor ochib bering, muhtaram prezidentimiz ketaylik biz. Juda ham qo'rqyapmiz bizga hozir misol pul topish, ota-onani baqish, bola chaqani baqish bizga qiziq bo'lmayapti biz o'zimiz uchun. Biz sog'lig'imiz uchun misol uchun mana shu yerda shunaqa virus degan narsalarga yo'liqmasdan esalomon uyga yetib borish nima bo'lsa ham uyda bo'lishimizni xohlaydigan holat bo'lyapti. Bizga misol uchun kimlardir kelib pul taklif qilyapti. U pullardan bizga qancha naf bor? Hozir men uchun misol bir qop dollar qo'yib qo'ying, men jonimni sotmayman o'sha narsaga. Nimani xohlayman? Men uyimga boraman, nima bo'lsam uyimda bo'lishimni xohlayman. Mana meni ham 3 yosh bolam bor, ota-onam bor, qari ota-onam bor. Uyimda ustuni menman. Erkak odam menman, uyimda men boqishim kerak, o'sha oilamni, ota-onamni boqishim kerak. Lekin betdan bir so'm pul topish uchun qo'rqasiz odam. Nimaga? Men o'lib ketadigan holatim bo'lsa yo boshqa bo'layotgan bo'lsa, meni oilamga hech kim aro kirmaydi. Faqat men tayanchiman, men ustunman o'sha oilani. Shuning uchun bizga iltimos qilamiz muhtaram prezidentimiz, mana shu Qozog'iston Respublikasidan bizga koridor, rezilyonni koridor ochib bering. Karantiningiz bormi, nimangiz bor? Mana hammasiga tayyor bo'lamiz, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi. Sizni yuzingizni hech qachon yerga qaratmaymiz. Siyosatga qarshi chiqmaymiz. Hammasi yaxshi bo'lib o'tib ketishni xohlaymiz, xolos biz. Boshqa hech narsa so'ramaymiz. Iltimos, boshqa hech kim yordam beringlar. O'sha Qozog'istonning yeliga bersam, qachami mayli koridor uchun bersinlar. Biz qarilar nima qilamiz? Bitirib bir gap bersada, kasal bo'lsangiz kimimiz kelib olib ketadi? Nima uchun shunchalik qiyin bo'ldi o'zbeklarni olib ketish? Shuncha musulmonchilikni yig'ishtirdingmi? Qur'i zo'r meni yirisan. Qachami maydagina yo'lakchi uchib bersin. Piyoda ketamiz mayli ro'zi bizga. Bizga avtobuslar kerak emas. Hech bo'lmasa mashin topilish yerdan ham muammo emas. Lekin faqat yo'lni ochib bersinlar ketaylik iltimos. Vabshe kasal bo'lganmiz, mazamiz ham yo'q. Ukol dorilishga pulimiz yo'q. Qaramaydi ham borgani bilan qaramaydi. Iltimos prezidentimizga yetkizinglar shu narsani. Ketaylik shu yerlardan. Sog' salomat uyimizga borib bir musulmonchiligimizni qilaylik iltimos. Yordam beringlar. Prezidentimiz yordam qilinglar, iltimos sizlardan oddiy xalqni yig'ib ketishga yordam bering. Gapirayotganlar bormi?